Bugungi kunda ko'pchilik kadastr hujjatini olish uchun davlat idoralariga oylab qatnayotgani, yana korrupsion holatlarga ham duch kelayotganidan shikoyat qilishmoqda. Yagona portalda joriy etilgan kadastr pasportini shakllantirish xizmati esa bunga aslo yo'l qo'ymaydi va u atigi 5 daqiqa vaqtingizni oladi. Ishonmaysiz? Keling unda ushbu xizmatdan birgalikda foydalanib ko'ramiz. Buning uchun siz yagona portaldan ro'yxatdan o'tgach, qidiruv satriga xizmat nomini yozasiz. Taqdim etilgan tafsilotlar bilan birga bazaviy hisoblash miqdoriga muvofiq xizmat narxi bilan ham tanishasiz. Navbatdagi bosqichda oferta shartnomasini ko'zdan kechirib, uni tasdiqlaysiz. Keyingi qadamda sizdan faqat ijtimoiy imtiyozga egalik huquqi hamda ro'yxatdan o'tgan hudud va tumaningizni belgilash so'raladi. So'ngra kadastr pasportini shakllantirish maqsadini tanlab, uy-joy oldi-sotdi shartnomasidagi kadastr raqamini kiritasiz. Shu bilan birga ko'chmas mulk manzili bor yoki yo'qligi hamda obyekt turini belgilab, u joylashgan hudud va tumanni ko'rsatasiz. Bordi-yu obyekt manzili noma'lum bo'lsa, aniq bir mo'ljalni qayd etishga to'g'ri keladi. Yana shartnoma raqami, berilgan sanasi ham kiritilib, hujjatning elektron nusxasi ilova qilinadi. Xatoliklarning oldini olish maqsadida ma'lumotlarni yana bir bor tekshirib chiqib, xizmat natijasini qaysi tilda olishingiz ham tanlanadi. Agar barcha hujjatlaringiz to'liq bo'lib, ma'lumotlar xatosiz kiritilgan bo'lsa, bosqichlardan hech qanday qiyinchiliklarsiz o'tasiz va rezangiz ko'rib chiqish jarayoniga qabul qilinadi. Eslatib o'tamiz. Kadastr pasportini shakllantirish muddati obyektning murakkabligiga qarab 3 kundan 25 ish kunigacha tayyorlanadi. Tashkilot mutaxassisi obyektga chiqib, uning chizmasini olish yoki uy rejangizni o'rganishdan oldin siz bilan albatta bog'lanadi. Barcha ma'lumotlar jamlangach, mening arizalarim bo'limiga invoice raqami yuboriladi. Shu o'rinda ushbu xizmatdan yagona portal orqali foydalanishning yana bir qulayligini aytib o'tamiz. Ya'ni siz davlat bojini ham portaldan uzoqlashmagan holda to'lash imkoniyatiga egasiz. Buning uchun to'lovlar sahifasiga o'tib, byudjet to'lovlari bo'limidagi davlat kadastrini belgilaysiz va bo'sh kataklarga invoice raqami hamda to'lov summasini kiritasiz. To'lov qabul qilingach, tizim arizangizni avtomat tarzida tegishli davlat tashkilotiga qayta yuboradi. Mana kadastr pasportingiz ham tayyor bo'ldi. Endi mening arizalarim sahifasiga kirib, uni yuklab olsangiz bas. Bugun biz shakllantirgan kadastr pasporti ma'lumotlarning bir joyda saqlanishi bilan eng optimal variant hisoblanib, barcha ma'lumotlar elektron qayd etib borilishiga va elektron kadastr tarixi yaratilishiga xizmat qiladi.